Bunday holatlarda statsionar davolanish majburiy. Uyda davolanib bo'lmaydi. Mana bilasizmi, bu savollarni ham berishyapti. Qaysi vaqtda davolanib turishimiz kerak, qancha oralig'ida davolanib turishimiz kerak. Uni avvalambor ahvoliga qarab. Agarda o'sha ko'rik paytida bemorni ahvoli juda ham holsiz bo'lsa, lohas bo'lsa, qornida juda ham damlik kuchli bo'lsa va shu bilan birga fermentlari yuqori bo'layotgan bo'lsa, albatta statsionar davolanish kerak. Bilasizmi, yana shunday holatlar bo'ladiki, biz bilamiz, trombositlar sirrozda pasayadi, lekin uni qon tomirlarida tromb bo'ladi. Ya'ni dadimir deyiladi, qarang, o'zi qoni suyuq bo'lib turibdi. Qon tomirlarida esa quyuqqa tromb bor. Buni davolash juda ham qiyin. Mutlaqo uy sharoitida davolab bo'lmaydi. O'sha uy sharoitida o'tda albumin quyganda uni yana ham qonida tromb ko'payib, obshirniy infarkt, insult, haligi tromb boshqa organlarda ham tiqilib qolishi mumkin. Bu juda ham xavfli. O'shuning uchun bu statsionarda shifokor nazoratida faqat davolanish kerak. Albatta, faqat shifokor nazoratida.